Ili edatmi, bog'lachmi bilan ko'makchimi, bog'lovchimi? Keling, shu savolga bugun javob topamiz. Ilining yerini ve keltirabiliyorsak, bog'lach ve keltiremiyorsak, edatdir. Demak, ili yordamchi so'zining o'rniga ve qo'llay olsak bog'lovchi, ve qo'llay olmasak ko'makchi. Ko'makchi sifatida gapda holat, vosita, birgalik, sabab ma'nolarni qo'shadi. Misol: Ahmad ila Aysha hastaymish. Ahmad bilan Oysha kasal ekan. Bu yerda ila yordamchi so'z o'rniga ve qo'llay olamiz. Ahmad ve Aysha hastaymish. Gapning ma'nosi o'zgarmaydi. Annem ila sinemaga gittik. Onam bilan kinoga bordik. Bu yerda ve'ni qo'llay olmaymiz. Shuningdek, bog'lovchi va ko'makchi orasidagi farqni aniqlashning yana bir usuli mavjud. Ila so'zini gap ichidan chiqarishimiz kerak. Ahmad Aysha hastaymish. Gap buzilmayapti. Demak, bu yordamchi so'z bog'lovchi. Annem sinemaga gittik. Gapning qurilishi buzildi. Demak, bu yerdagi yordamchi so'z ko'makchi.